Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin sahabeler tariflegendik, sıfatlarını ayeti büralas mı, düşümüzü kursak tanışlıgımız için deyiptiler. Bu sual bir neçe beraber kildi. Bunge aslında cevap kılışımız gerek, hakikaten Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sıfatlarını tanı oluşumuz gerek. Lekin fakat mani şu mana uçunmaz. Yani düşümüzü kursak, ökşünün tanım kalıyla degan mana uçunmaz. Aslında bu megen nartane süreç bu kaytar degen. Aldın bozun şunarsa, kigin bu gendenkin hükümünü bilemez. İbn Abbas radıyallahu anhu'nu aldılar ki, bırak şeker şunaka bu megen nerseden sorup gise ama bu psa kanak kılıyla gidise. İbn Abbas radıyallahu anhu etkiler, da'hu vaka, namdur keyfe yaka. Koy, bozun kanı, bozun kanaka buluşunu kuramız dediler. Yani avval bo'lsin. Avval tushda ko'raylik. Shundan keyin ko'raveramiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning siyratiga to'g'ri keladimi yo'qmi? Bu masala yani. Bundan qat'iy nazar baribir Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning siyratini ta'min qo'yishimiz kerak albatta. Rasulullohni xulqi va xalqi siyratini o'rganish bizning vazifamiz. Xulqi ya'ni xulqlarini o'rganish, xalqi ya'ni jismlarini ham o'rganish. U kishini bu sunnatiga kiradi. Albatta uni shuning uchun o'rganib qo'yamiz. Bu sunnat e'tiboridan. Faqat tushda ko'rish, ko'rmaslik ma'nosi uchunmas ya'ni. Endi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning siyratini sahobalar sifatlashgan, albatta. Biror narsani qoldirmay sifatlashgan. Hattoki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam namozda soqollari qimirlasa, soqoli qimirlaganigacha rivoyat qilishgan. Namozda bir joyda to'xtab, sukut qilib qolsalar, sukut qilganlargacha rivoyat qilishgan. Hech narsa qolib ketmagan. Endi biz zehnimizda boricha Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sifatlaridan Alloh qodir qilganicha gapirishga harakat qilamiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sifatlari kana rab'a. Qavmni ichida o'rta bo'ylik bo'lib turardilar. Laysa bitawilil ba'in. Juda odamning ko'ziga tashlanadigan uzun bo'ylik emasdilar. Masalan, ya'ni bir jamoat ichida tursalar, eng uzun bo'lib hali serraygan bo'lib turmasdilar. Va juda pakana hammasidir. Bir jamoat ichiga kirsa, hammasini ichida ko'rinmay ketadigan bir pakana odam emasdilar. O'rta bo'ylik odamidilar. Lekin shunaqa o'rtaki, uzunga yaqinroq o'rta. Ya'ni masalan, o'rta bo'ylik deganda pakanaroq o'rta bo'ylik ham bor-da, yo'q. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamniki uzunroq o'rta bo'ylik. Uzun emas, uzunroq o'rta bo'ylik bo'lgan. Xuddi shuningdek, jasadlari yirikligi ham. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam semiz odam emasdilar. Va qorin qo'ygan naqa odam emasdilar. Lekin yelkalari keng inson edilar, semiz emas. Va ozg'in ham emasdilar. Ozg'in bo'lib mana suyaklari chiqib yotadigan bo'lmaganligini dalili Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning kaftini sifatlaganda sahobalar qo'llari to'la bo'lardi deb sifatlashgan. Demak, qo'l to'la bo'lishi bir jasad e'tiborligiga bir dalolat qiladi-da. Ana bunaqa suyagiga yopishgan odamni go'sht suyagi yopishib yotsa agar haliga inson qo'l bilan ushlasangiz ham bir temirni ushlagandek bo'ladi-da odam. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qo'lini sahobalar paxtadan yumshoq edi degan. Bu degani qo'llari anaqa bir ozg'in qo'l bo'lmagan. Kaftlari yirik, kaftlik kishi bo'lganlar. Ikki yelkalari o'rtasi kengligi ham gavdalari bo'lganligini alomati biladi. Va Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ranglariga kelsak, oqimtir, bug'doy rang bo'lganlar. Bu oppoq mana bu g'arbliklarga o'xshagan bir bo'z rangidagi oq, sariq naqa inson bo'lmaganlar va bir qora inson ham bo'lmaganlar. Oqimtir bug'doy rang inson bo'lganlar. Shuning uchun ham g'azablari chiqqanligida Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni sifatlasa sahobalar kannama faqa ala wajhihi habbur rumman deyishgan. G'azablari chiqsa yuzlariga anor doni toshgandek bo'lib ketar edi. Ya'ni bu nima degani? Bu masalan bug'doy rang agar qora odam g'azabi chiqsa u ko'mirdek qorayib ketadi. U qizarmaydi. Ko'mirdek qorayib ketadi. Va agar oppoq odam g'azabi chiqsa bu nihoyatda qondek qizarib ketadi. Lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'rta oq bo'lganliklari uchun g'azablari chiqsa aytayaptiki, anorni donasi toshgandek degan, ya'ni u yoq bu yoqdan qizg'imtirlik yuzlarida paydo bo'lar edi. Ya'ni mana bu dalolatki, oqimtir Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oqimtir bug'doy rang bo'lganlar, ya'ni oppoq emas va qora bug'doy rang ham emas, oqimtir. Shuning uchun ham boshqa sahobalar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sonlarini ko'rganliklarida sonlarini oqligini ko'rdik yoki oyoqlarini oqligini ko'rdik deyishgan. Inson demak, mana oqimtirroq bo'lsagina oq deyiladi-da. Yoki namoz istisqoda qo'llarini ko'tarib duo qilganlikda qo'ltiqlarini oqligini ko'rdik deyishgan.
Mana bu ham inson badani oqimtirroq bo'lsa, ana qoracha bo'lmasagina bu oq deyiladi. Chunki ajrab turadi, ya'ni. Bu ranglaridagi sifat Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Sochlarini sifatlashganda ham xuddi shunaqa sifatlashgan. Laysa bil jadil qatat. Sochlari jingir-jingirlik soch bo'lmagan. Mana bu qora millatlik, qora tanlik insonlarning sochiga o'xshagan, hali burama-burama purjunkaga o'xshagan soch bo'lmagan sochlari. Va mustarsal soch ham bo'lmagan. Mustarsal as-sabtul mustarsal deyiladi, ya'ni mana bu g'arbliklarda sochiga o'xshagan silliq bir o'tuylangan sochdagi soch. Unaqa soch ham bo'lmagan. O'rta jingalak soch bo'lgan. Silliq jingalak soch bo'lgan. Mana bu soch insonni aslida bir fe'l atvoriga dalolat qiladi deyishadi-da. Shuning uchun ham Musa alayhisalomning sochini jingalak bo'lgan deb Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda sifatlaganlar. Chunki Musa alayhisalom haqiqatan bir nihoyatda qattiq odam, darg'azab odam, shunaqa inson bo'lganlar. Shuning uchun ham hali Bani Isroil buzoqqa sig'inayotganini ko'rganda qo'llarida Tavrotni otib yuborganlar, g'azabi chiqib shu darajada. Sochlari jingalak-jingalakroq bo'lgan. Ha, Iso alayhisalomni sifatlaganlarida esa Iso alayhisalomning sochlari silliq ekanligini sifatlaganlar. Oq, qizil, silliq sochlik inson bo'lganliklarini sifatlagan. Ulamolar aytadiki, chunki Musa alayhisalomning shariati tajdid edi. Ya'ni qattiq og'ir shariat edi. Musa alayhisalomning shariati Bani Isroilga shunaqa shariat kerak edi-da, savolib turish kerak edi ularni. Ana endi Musa alayhisalom shuning uchun shiddatli payg'ambar bo'lib kelgan. Bani Isroil esa nima esa Iso alayhisalomning shariati esa nihoyatda yengil shariat edi. Shuning uchun shariatda shunaqa bir ahkomlar bor ediki, bir inson yuzingga bir ursa, nariga yuzingni tutib bergin degan ahkomlar ham bor edi. Shu darajada halimlikka undalgan edi, ya'ni. Shuning uchun mana soch shunga ta'siri bo'lgan, ya'ni sochni bu shariatga ta'siri emas, insonning fe'lidan alomat bo'ladi soch, ya'ni. Endi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning shariatlari ummatul vasot, o'rta ummat bo'lganligi uchun sochlariga Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni qarasak, fe'llariga bir munosib, ya'ni o'rta sochlik bo'lganlar. Jingalak-jingalak sochlik emas, silliq sochlik emas, o'rtacha. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'rnida g'azabda ham qilib qo'yganlar. Agar Allohning hurmatlari poymol bo'ladigan bo'lsa, eng qattiq g'azabi chiqadigan Rasululloh bo'lardi. Hech kimni kechirmas. Shuning uchun qizim o'g'li qilsa ham qo'lini chopaman dedi-yu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Lekin agar o'zlarining haqqiga yoki boshqa narsaga kelsa, yoqasidan tortib arobiylar menga ber mana bu puldan desa ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kulib qarab qo'yaveradilar. Ya'ni o'z shaxsiyatlariga tegishli masalalarda. Ana bu ikkita tomonni ham Rasululloh jamlaganliklarining alomati bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qoshlari kamon qosh bo'lgan, ya'ni qirralik. Qalin qoshlik, qora qoshlik, qoshlari qirralik, kamon qosh bo'lgan. Qop-qora qoshlik bo'lganlar, ya'ni. Ana bu qoshlari o'rtalari, ya'ni yaqinroq bir-biriga ulanmagan, lekin chiroyli kamon qoshli bo'lganlar. Ya'ni qosh sirek inson bo'lmaganlar. Soqollari ham lihiyatun nabiyisam kassam qadmala ama bayna mankibay. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning soqollari qalin, uzun edi. Hattoki ikki yelkalari o'rtasini to'ldirib turardi. Endi shuning uchun ham bir besoqol odam bir insonni tushiga kirsa men payg'ambar bo'laman desa, bekoyini aytibsan desin unga. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hech besoqol bo'lmaganlar. Yelkalariga to'ldirib turardi deyapti. Soqollari shu darajada qalin edi, shu darajada uzun, katta soqolli kishi bo'lganlar, ya'ni. Va yana Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ko'zlari ham albatta qora ko'zli kishi bo'lganlar. Arablarda bu ko'plarda shunaqa holat uchratilgandek. Endi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning yuz tasvirlariga kirsak, albatta Rasululloh sollallohu alayhi vasallam eng husn jamlangan zot bo'lganlar. Bu narsa ma'ruf, buni hamma yaxshi biladi. Faqat Rasulullohni biz sifatlaganda, ya'ni mana shunaqangi bir arablarga xos Rasulullohni tanishligimiz kerak. Unaqa g'arbliklarga o'xshagan oq bir chiroyli odam, unaqa qoshkus, kipriksiz, qosh kipriksiz yoki shunaqangi bir inson deb emas, qosh kipriklik, qalin qoshlik, uzun kipriklik ana shunaqa sifat bilan sifatlaymiz, ya'ni qirra burun bo'lganlar, qirra burunlik bo'lganlar, burunlari masalan pachoq bo'lmagan yoki burunlari bir yirik burun bo'lmagan, qirra burunlik, uchlik burunlik kishi bo'lganlar. Gapirsa dona dona gapirganlar. Ya'ni ba'zilar borki, masalan, gapirsa og'zini yumib gapiradi, qilib gapiradi. Hariga gapirayotganda g'uldiryaptimi, qurrega o'tyaptimi deb hariga inson gapini tushunmaydi. Ya'ni gapirganda og'zlaridan harflarni dona dona chiqarib gapirganlar. Yurganda ham oyoqlarini shahdam-shahdam ko'tarib bosib-bosib yurganlar. Oyoqni sudrab yurmaganlar yoki kerilib yurmaganlar.
xuddiki bir tepalikdan tushib kelayotgan odamdek yurardilar deyilgan. Ya'ni haligi tepalikdan tushib kelayotgan holatingizga qarasangiz, qanaqa yurasiz? Sudralib yurmaydi odam. Shahdam shahdam qadam tashlab yurib oldinga qarab yurib qadam bosadi. Shuning uchun Rasululloh ham mana shunaqa shahdam shahdam qadam bosgan. Oyoqni ko'tarib ko'tarib bosadi. Oyoqni sudralib yurmaydi ya'ni. Bu yurishlariga tegishli masalalar. Sochlarini aytdik, yuzlari, qiyofalari Rasululloh sallamni aytdik. Yuzlari albatta Rasulullohni yumaloq, yuzliroq bo'lganlar. Dumdumaloq emas, albatta ya'ni yuzlari to'la bo'lganligidan alomat bu, ya'ni sahobalar shuncha Rasululloh sallamni ko'rganda bir oyga o'xshatishgan. Oyga qarardik, Rasululloh yuziga qarardik. Oy chiroylikmi, Rasululloh sallamning yuzi chiroylikmi deb. Shu darajada, ya'ni yuzlari nurlik, chiroyli bo'lganliklaridan, ya'ni asosiy meni hozir bir zehnimga kelgan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni sifatlari mana shu. Aslida bu to'g'risida bir uzun hadis bor. Bir ayol bu sifatlarini birma-bir Rasulullohga sanab bergan, nihoyatda daqiq sifatlar bilan sifatlab bergan. Qoshlari qanaqa qirralik qoshlik ekanliklari, yuzlari, bo'ylari va hamma narsani sifatlab bergan. Men hozir shu aytgan bu gaplarni o'sha rivoyatdan olib gapiryapman, ya'ni xayolimga kelgan, zehnimda borlarini. Asosiy mana sifatlari shunaqa kayfiyatda bo'ladi. Allohu a'lam.